Akalar, assalomu alaykum. Xayrli tong hammaga akalar. Mana ertamadanda ovchi akalarimiz уже kelyapti mana. Saharlar. Kecha usholmaganmiz, bugun ushlaymiz deb. Naryoqda 3 ta 4 tasi o'tiribdi birinchi ko'rimizda. Alhamdulillah. Ikkinchi ko'rimizda ham 3 4 tasi o'tiribdi. Ana shida. Kecha qochirib yubordik, usholmadi deb kelyapti mana saharlab. Akalar, qiziqqanlar bo'lsa, uyda zerikib ketgan odamlar bo'lsa, kelaveradi. Odamlar bir ko'payganda, xudo xohlasa, bir обед larda bir chiroyli qilib bari to'kib beramiz. Olib kelsak, bir 50 kilo, 60 kilo olib kelsak, ikkoviga shunday bo'lib beramiz akalar. "Biriga to'kinglar" desanglar, biriga yig'ilib olib turib, biriga yig'ilasizlar, biriga bitta to'kamiz. Kecha ushamaganlar, akalar, ushab ketasizlar. Juma to'kmaymiz deb o'tib, endi iloji to'kib beramiz. Odamlarni ko'ngliga qaraymiz ekan, iloji yo'q ekanda. Kelaveringlar, bo'pti, mana shu yerdamiz. O'zimiz ham endi bugun bir vaqt.